Opa, bu centramız hazır to'liq o'qigan odamga yetib kelgan bu. Narxi 73 million 477 ming so'm ekan. O'zi aslida. Davlatlarimiz 78 million 280. 5-chi oy belgilangan. Ularga hozir 4 ta 5 xil yangi. 2-chi foizasi 97 million 83 ming so'm. Sertifikat yozib beramiz. Bu sertifikatimiz yil Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Sifat uz admin do'stlar ko'rib turganlaringizda bugun Namangan shahriga ertalabdan yetib kelib, avtosalonga kirdim, narxlar bilan tanishtirib o'tish uchun obunachilarimiz orasida Namangan shahridan ham bor, o'tgan safar har safar Farg'onadan qo'yganim uchun Namanganga ham boring degan obunachilarimiz uchun Namangan shahrini avtosalonidan video olganman, ko'ringlar, juda ham chiroyli suhbat bo'lgan, chiroyli video bo'lgan. Ko'ringlar, kimlargadir yangilik bo'lishi mumkin. Kimlerdir şunu yangiledi, kütüyken buluşu mümkün. Videoda görüp kanalda yangi bölüse abone olup, like basıp, kolla kuvvetler abone olup koyamız. Kanında videolarımızı boşladık. Assalamu alaikum. Hammangizni Ramazon oyu bilan kutlaymiz. Bu yana Sofsodon reklaması. Shunchaki eng arzon va sifatli mahsulotlar bizda ekanligini unutmang. Bugundan boshlab Ramazon oyi oxirigacha eng katta skidkalarni e'lon qilamiz. Bizda soch soqol chiqaradigan minoxidil 5%, 10%, 15%ligi va soch soqol chiqaradigan maslasi, semirtiradigan Samyunvon va Jensen, ozdiradigan Alhadiya, Chornitamin maslasi, Chornitamin kapsulasi garantiyasi bilan birga oqdoq, psoriaz, teri kasalliklari, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, zalga chiqadiganlar uchun protein va gainerlar. Moskva, Sankt-Peterburgda 1 soat ichida dastavka. O'zbekistonda 1 kunda Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun ichida dastavka qilib beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli UzAuto Motors mijozlari. Hozirda bu sey davom etmoqda. 1-fevraldan buyon mana bunda 10 ta Nexia 3 yutib olish imkoniyati mavjud. Siz bizning avtosalonimizdan bitta avtomobil xarid qilasiz va sizga mana bunday sertifikat beramiz. 10 ta avtomobillarning birini yutib olish imkoniyati mavjud. Mana shu avtosalonimizga tashrif buyuring va bunday avtomobillarni birini yutib olish imkoniyatiga ega bo'ling. Manzilimiz Namangan shahri, Sadriddin Ayni 88-chi. Opa, bu jentramiz hozir to'liq o'qigan odamga yetib kelgan bu yo yetib kelgan bular? Shartnoma asosida yetkazib berilyapti. Xo'p, Damaslar ham egalarini kutyapti. To'liq qilingan kutishyapti, hamda Volkswagen'larimiz bor. Hozir opa jentralarga to'liq qabul bo'lyapti. Albatta. Uchala pozitsiyasiga ham. Uchalasiga ham. Gazligiga ham, birinchisiga ham, men avtomatga. Endi orada necha oy ajdana berilyapti bularga? Mexanikaga, avtomatga. Shartnoma bo'yicha muddatini 9-10 oylarga. Shartnoma bo'yicha 9-10 oylarga berilyapti. Xo'p do'stlar, 9-10 oylargacha berilyapti ekan. Narxlarini aytib o'tib ketaylik, o'zgarish bormi, yo'qmi? Birinchi pozitsiyasi 115 million 607 ming so'm. 115 million 607 ming so'm. Gazligi ham mavjud 124 million 445 ming so'm va 3-chi pozitsiya 138 million 126 ming so'm narxlari mavjud. Narxlarda o'zgarish yo'q. 2021 da narxlarda o'zgarish yo'q. Opa, hozir Damasni Labo'ga to'lov qilmoqchi bo'lsak, nechinchi oyga berilasizlar Labo to'lov? Hozir Labo'ni muddatini 11-chi oyga berilyapti. 11-chi oyga berilyapti. Keyin to'lov 85% qilsa bo'laveradimi yo 100% to'lov qilishimiz kerak Labo'ga? 85% va 100% to'lovlari mavjud. Mavjud. Endi opa, yana bitta savolki, Labo'ga to'lov qildik. Rossiyadan turib ham pasport kopiyasini jo'natib, uydagilari kelishib, o'sha odam nomiga to'lov qilsa bo'laveradimi? Bo'laveradi. Faqat avtomobilni xarid qilib, olib chiqib ketayotganda, avtomobillar yetib kelganda, o'z egalari kelishlari kerak. Xo'p, Damas'ning hozirgi kunda narxi qancha edi? Damaslarimiz 78 million 283 ming so'm, passajirskiyi. Passajirskiyi, mana shu 7 o'rindiqligi. Ha, shular 78 million 283 ming so'm. Necha kungacha endi bular kutilyapti? To'lov 100% to'lov qilganga. Shartnoma bo'yicha muddati oy oxiriga 15-20 kun atrofida yetkazib beriladi. Yetkazib berilyapti. Mexanikaga bularga ajdana yo'q, kutilmayapti, sirasi to'lov qilyapti, 10 kun, 20 kun, 30 kun oralig'ida yetib kelyapti. 4 hafta oralig'ida yetib kelyapti. Xuddi shunday. Xo'p, do'st opa, Spark'larga to'lov qanday bo'lyapti? Sparklarimiz hozircha faqat ham avtomobillarni avtomatlarga mavjud. 94 million 249 ming narx mavjud Sparkga, avtomatiga. Avtomatiga. Mexanikaga nech pul narxi? Narxini aytib ketdi, qabul qilmay ekanini. 73 million 477 ming so'm. 73 million 470 ming so'm. Xo'p, 2-chi pozitsiya bilan 4-chi pozitsiya to'lov bo'lyapti xolos. Yo'q, faqat avtomat. Evet, shunda hali chiqyapti xolos zavodda. Ikki chiqqani yo'q, hozircha 4 bilan 2 o'zi. 1 3 yo'q orada. 3-chi pozitsiyasi yo'q. 2 bilan 3 bo'lyapti xolos. Xo'p, opa, Volkswagen'larni, bularni kredit asosida olsa ham bo'ladimi? Hozir bularga
firmaga olsa bo'ladi. Aha. Narxlari 212 million 500 ming so'm narx. 7 o'rindiqlik. Shunaqa. 7 o'rindiqlik. Bularda kuzoviga, motoriga necha yildan garantiya bor? 12 yil, 3 yil. To'g'rimi? 12 yil, 3 yil. Xo'p. Bunisining narxi 200 qancha dedingiz? 212 million 500 ming passajerski hamda obshivkalari mavjud. Olib tashab turib, gruzovoy qilsangiz ham bo'ladi. Ikki tomonlama ishlovli. Ha, ikki tomonlama ishlovli. Tayyor ekanda bular. Xo'p, bular lizing asosida ham sotib olsa bo'ladi. Lizing asosida firmaga olsa bo'ladi. 1 yildan 3 yilgacha olsa bo'ladi. Bosh to'lov 40% to'lovi bilan olib chiqaveramiz. Tushunarli. Xo'p. Do'stlar, avtosalonimiz ishkarimizni ichiga ham kirib oldik. Opamiz bilan narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Namangan shahridagi avtosalonda biz. Adresda yana bir bor eslatib o'tamiz. Adresda Namangan shahar. Sadriddin Ayni 88-chi uyda joylashgan. Xo'p, opa. Damaz narxlaridan boshlaymiz. Damazimiz Damaz Vanga narxlari 175 million 928 ming so'm ekan. Ularga to'lov qabul bo'lyapti. Bo'lyapti. I Damazni birinchi paysa obishni Damazga qabul bo'lyapti. Labodan tashqari endi passajerski Damazga. 78 million 283 ming so'm ekan. Xo'p, ular necha oygacha arzona berilyapti? Vandarimiz shartnoma bo'yicha muddatini 7 oyga belgilangan. Aha. Passajerskilarimizni shu oy oxiriga belgilangan. Aha. 20 atrofida yetkazib berilyapti. Yetkazib berilyapti. Xo'p, tushunarli. Xo'p, labogacha? Laboga muddatimiz 11 oyga berilyapti. Narxlari 79.198 ming. 9-chi 11 oygacha, 11 oyma. 11 oy. 11 oy. Hozir bugun to'lov qilsak 11 oyda olamiz. Balki undan avvalroq ham kelib qolishi. Kelishi ham mumkin. Xo'p, tushunarli. Xo'p, opa, Sparkda endi birinchi paysasi yo'q. 3-chi paysasi yo'q. Hali endi hozir 2 va 3 mavjud, lekin 3-chi pozitsiyalarga shartnomalarimiz mavjud. Hozircha mexanikalarga yo'q, vaqtinchaga. Vaqtinchaga kutilyapti shu kunlarda. Xo'p. Endi opa, yana bir bor 2021 da Namangan shahrini endi hamma joyda har xil bo'lishi mumkin, lekin zavod bitta-yu, to'g'rimi? O'zbekiston bo'yicha 12 viloyatga hamma yoqqa tarqatiladi. Endi ikkinchi paysani narxi 73 million 477 ming so'm ekan. O'zi aslida mexanikaning narxi o'zgarish bo'lgani yo'q. Mexanikani hozirda o'sha siz aytib o'tgan narx va 75 million 417 ming so'm u optimum plusligi, qo'shimcha komplektatsiyaligi. Aha. Tushunarli. Lekin hozircha shartnoma mavjud emas, faqat avtomatika. 3-chi pozitsiya. Uni narxi 94 million 249 ming so'm. Ularga to'lov qabul bo'lyapti. Ular necha kungacha yetib kelyapti? Hozirda Spark'imizga shartnoma bo'yicha muddatini 6 oyga belgilangan. 6 oyga belgilanyapti. Xo'p, tushunarli. Xo'p, Nexi uchimizga chiqdi. Nexi uchimizga 4-chi pozitsiyasiga shartnoma mavjud. 109 million 25 ming so'm narxi. Shartnoma bo'yicha muddatini 8 oyga belgilangan. Ha, 106 millionligi? U ham bormi? Yo'q, hozircha faqat 109 ming. Yevro varianti bor. Ha, o'zi aslida mexanikaning 2021 dan narxida o'zgarish yo'q-a? Yo'q, hozircha 87 million 320 ming so'm. Tushundim. Xo'p, narxlar o'zgarish yo'q. Oshmagan ham, pasaymagan ham. Xo'p, tushunarli. Xo'p, Cobalt'imizning ikkinchi paysasi 97 million 83 ming so'mmi? 97 million 83 ming so'm ikkinchi paysasi, o'zgarish yo'q bunda ham narxida. Xo'p, 4-chi paysasi 116 million 495 ming so'm. Bularga to'lov qabul bo'lyapti. Bular necha oygacha kelib chiqib, kirib chiqyapti zavoddan? Hozircha muddatini 8 oyga belgilangan. 8 oyga belgilangan. Tez orada yetkaz beriladi. Yetkaz berilyapti. Pasportlar bilan kelishsa, bizga faqat talab etiladigan narsa pasport xolos. O'zlari nomlariga pasportimizni olib keladilar, shartnoma qilib beramiz. Xohlasalar 85%, xohlasalar 100% to'lov. Bo'laveradi. Tez orada yetkaz beriladi. Bo'laveradi. Xo'p, bunda opa yana bitta savolki, bu 10 ta Nexi 3imiz bor-ku, aksiya bo'lar ekan. 10 ta Nexi 3imizni Damasga yo Vanga yo Laboga to'lov qilsak, aksiya qo'shib berasizlarmi? Ha, albatta. Hamma shu qat'iy nazar qanday avtomobil bo'lsa ham, avtomobil xarid qilasiz, bu aksiya 1 fevraldan boshlangan. Har bir avtomobil xarid qilgan insonga sertifikat yozib beramiz. Bu sertifikatimiz yil oxirigacha davom etadi. Yil oxirida 31 dekabrda o'yin o'ynaladi. 10 ta Nexi 3 qo'yilgan. 10 ta Nexi 3dan birini yutib olish imkoniyati mavjud. Mavjud, tushunarli. Xo'p, bu ham chegaralangan raqamlari bor, to'g'rimi? Ha, lekin o'sha 10 ta qo'yilgan. Bu respublika bo'yicha 5 ta avtotsentrlar mavjud. 5 ta avtotsentrlar ichida o'yin o'ynaladi. O'ynaladi, tushunarli. Endi televideniyada bo'ladi bu 31 dekabr kuni. Xo'p, opa, Gentra'ni birinchi pozitsiyasini narxi qancha bo'lyapti hozirgi kunda? Gentra'mizning birinchi pozitsiyasi 115 million 607 ming so'm. Narxlarda o'zgarishlar yo'q.
Hammasiga shartnoma mavjud tendrlarni. Birinchi gazligi, birinchi mexanikani va uchinchi pozitsiyasi. Gazligi 124 million 445 000 so'm. Narxi. Uchinchi pozitsiya 138 million 126 000 so'm. Ularga to'lov bo'lyapti. Uchala pozitsiyasiga. Nechinchi oyga berilyapti bular sizga? Hozircha ularni 9-10-chi oylarga berilyapti. Shuna. Tez orada yetkazib berilishi. Yetkazib berilyapti. Xo'p, opa. Tracker avtomobili, trekerga. Yangisiga qabul bo'lyaptimi to'lov? 325 ga. Narxlarda ozgina o'zgarishlar bo'lib qoldi. Boshida turgan narx boshqacha edi, hozirda ozgina ko'tarilgan narx 232 million va Redline yangi qo'shimcha komplektatsiya va tashqi ko'rinishlar o'zgacha chiqqan. Redline esa mavjud, undan 240 million so'm. Xo'p, ikkala pozitsiyasi ham bor, trekerda birinchisi ham, ikkinchisiga ham to'lov qabul bo'lyapti. Shu yangi chiqqaniga ham, eskisiga. Bularni o'tgan narxlari mavjud o'sha. Aha, tushunarli. Endi bular nechinchi oyga aniq berilyapti? Kutil. 11-chi oylarda berilyapti, to'lov qilsak. Endi 11-chi oy oxirgi sirov, krayni sirovga, to'g'rimi? Lekin ungacha ham yetib kelyapti. Tushunarli. Xo'p, endi u ham bazada ko'rinishiga siraz mashina jo'natiladi, to'g'rimi? Xo'p. Shartnomada shartnoma qilasiz, to'lovingiz ko'rinishi bilan bizda. Sıraz. Şunlar. Hop hop. Malibu'da mu yangisi turbolar ge kabul bol yaptım tolu yo yo mu? Bunlar narx kaç adam? Bunlar narx 369 milyon son. Aha. Kotarlıgın. Yıkız bir iş müddeti hazır. Çünkü 5. ayda belgilendi. 5. ayda belgilendi. Bunlar ge hazır tutta 5 kal yangi renkler koşuldu yo. Şu renkler talep koş. Tolu oda rensası yok ha narxda. Cazımız geldi. Koşturtamız renklerini. Hazırlar makul kese. Şuradan çıkar to'lov bo'ladi. To'lov qilsa bo'ldi. Zanishki hozir 4-chi oyda turgan bo'lsa, keyingi oyga chiqarganda bir 10-15 kunda yetib kelar ekan tezda. Xo'p, tushunarli. Endi opa Equinox'ga to'lov qabul bo'lyapti deyshapti, shu gaplar rostmi? Narxlari uni ham qo'shimcha komplektatsiya va tashqi o'zgarishlar kiritilgani sababli narx hozirgi biroz oshgan. 414 million so'm hozirgi narx. Yetkazib berish muddati 9-oy. 9-oy oyga berilyapti. Xo'p, aziz do'stlar, ko'rdik. Namanganda avtosalonda opa sizga katta rahmat. Bemalol aloqaga chiqsa, shanba, yakshanbadan tashqari 9dan 5 gacha javob berasizlar, aloqadasizlar. Ekranda ko'rib turgan raqamlarga aloqaga chiqib, opa bilan gaplashaverasizlar. Faqat yakshanbadan tashqari Namangan shahridagi avtosalondamiz. Adresini bir bor eslatib o'tasiz, opa. Namangan shahar, Sadr Diyani, 88-chi uy, Akademik litseyga, to'g'ri ko'chada. Tushunarli. Do'stlar, kanalga yangi bo'lsa obuna bo'lib like bosib qo'llab-quvvatlab qo'yamiz. Xayr omon.